Assalomu alaykum, Avtobozor kanalining qadrli obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Bugungi syomkamiz yangilik qilib, Anjon boshdan bozor burchagidan chekka tarafdan boshladik. Har doim kiriblab bu yoqdan o'p pastdan navestaydan ko'rsatasiz. Xudo xolisa bugun yuqori tarafda o'sha dehqonlarning egalaridan boshlanib terib-terib ko'rsatishga harakat qilamiz. Syomkamizni Cobalt 2014 yil ishlab chiqarilgan Cobalt'dan boshladik. Video avvaldan bittadan like bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Ko'rib turgan mashinalar 2014 yil ishlab chiqarilgan Cobalt. Xo'p, mashina nechinchi pozitsiyasi aka? 3-chi pozitsiya bo'lganligi hisobidan mana abezlari, konditsionerlari, metan gazlari mana turibdi joy-joyida. Xo'p, yurgani qancha bo'ldi aka buni? 266 000 halol yurgani deyilyapti. Motor xadovoy korobka qanaqa ishlayapti? Rasvodlari kamchiligi. Yurib turgan, minishga tayyor holatda. Xo'p, kraskalarichi kraskalari. U yoq bu yoqda kraskasi bor. Deyilyapti 266 000 ko'rsatyapti tabloda. Rul yangicha rul qo'yilgan ekan. Bu orqa taraflarini ham o'zingizlar ko'rib baho berasizlar endi. Patologlar, stokerlar qoratilgan salonda. Qodan ko'rinishi. Aka 14 Cobalt'ning narxi nechun pul qarang. Bizning kanalimizga hamma bo'lish taqilligi oxirgi narxini aytyapti. Sen bo'lishini aytib, oxirgi narxini. 7000. Bermayotgansiz, qanaqa qo'lyapti? 68 000 ham olaman. Orqada akalar 68 berib bermayapti. 200 qo'shib borsa beryapti, xolosa. Nomeringiz ayting. 90lik 144 84 80. Qiziq ustidan aytilgan raqamlarga telefon qila olasizlar. Hech sog' bo'ling, bozoringiz bo'lsin. Narxlar tushgan tushmaganmi? Realni kommentariyada xolis fikrlarni yozib qoldiringlar. Faqat o'tirib olib negativ yozolmasdan xolis nima deydi? Bundan 3-4 oy oldingi bozor bilan hozirgi bozor solishtirib fikrlarni to'g'risini yozinglar. Tushganmi, tushmaganmi? Tushgan bo'lsa qanchalik tushgan? Mana shu 14-chi yilgi, 15-chi yilgi, 13-chi yilgi mashinalarni o'zim bilaman, esimda do'stlar, kuzda yoki qish oylarida mana shu mashinalarni kanalimizga 10 ming, 9,5 mingdan qo'yib yurganmiz. Mana hozir egasi 7 mingga berib yuboraman deyapti. Xolis fikrlarni yozinglar, haqiqatdan tushganmi? Cobalt'ni do'stlar, Andijon mashina bozoridan noyob yillaridan e'tibor bersanglar, 16-17 yilgilari juda ham bozorda kam, chunki o'sha yillarda kamroq chiqqan Cobalt'lar. Endi buni bu yoqqa ko'payib ketdi ishlab chiqarish, lekin o'sha yilda bilsanglar, dastlab chiqqanda xalqimiz uncha suymagan, uncha yoqtirmagan, o'sha paytda kamroq sotilgan, kamroq ishlab chiqarilgan. Hozir endi eng nomeradan Cobalt bo'ldi. Xo'p, mana shu mashina 16-yil ishlab chiqarilgan ekan. Egalaridan hozir bir muncha ma'lumotlarni olib, video avvalida mashina bilan tanishib o'tdik. Egalari 300 mingdan oshiroq yurgan deyilyapti. Hozir traskasiga ham analik kiritamiz bu mashinani. Diskasiga e'tibor bersanglar, Nexon yumshoq balon taqib turib, katta razmerli diskalar qo'yib qo'yilgan. 17 razmerli disk qo'yilgan mashinaga. Saloniga e'tibor bersanglar, 4 ta elektrod, 304 ming yurgan, 3-chi pozitsiya ekanda mashina, 3-chi pozitsiya, mexanika korobka. Mana orqalari kojinli chexollar taqib qo'yishibdi. Mana orqalari. Yo, quyon baqasmi aka? Yo'q. Quyonlarni yuklagan ekan, mana quyon yullari. Xo'p, o'zingiz mashinangiz? Yo'q, tirikchilik. Mashinangizga. Aka, buni kraskalari qayerlarda? 30% doiradi. 30%. Tekshirish bo'la oladi. Probek, motor, xadovoy korobka. Javob. Kamchilik yo'q, xudo xolasa. Oladi meni. Aka, bizning kanalga hamma oxirgi berib olish narxini aytyapti. Taqilgan, siz ham o'sha taqilgan bo'lishini aytib qo'ying. 8300 ozgina ekan. 8300 dan ham o'tib beradigan joyi bor. Bozor o'zi nech pul beryapti? Nech pul bermayapti? 78 ga berilmaydi. 78 ga bermayapti. Qo'shib so'rasa beryapti, xudo xolasa. Telefon nomeringiz ayting. Bank barter bor. Nomeringiz nasha savdosi ham bor. Aha. Nomeringiz 88. 88 kod bilan 975 975 0106. 0106 ga telefon qilib, o'zidan to'liq ma'lumotini olish kerak. Savdoingiz bersin aka. Rahmat. Xo'p, navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz 2013 yil ishlab chiqarilgan Cobalt stalnoy svetda. Xo'p, diskalar taqib qo'ygan, e'tibor bersanglar, bir boshqacha diska taqib qo'yishibdi. 250 nechi ming ham yurdi deb video avvalda egalari ma'lumot berdi. O'sha to'g'risi cho'ta nimadir bo'lyapti bizga do'stlar. Ma'lumotlar xotirada saqlanmay qolyapti. Cho'ta pami to'lib qolib chekilik. Xo'p, e'tibor bersanglar, abezi yo'q mashina. Konditsioner ham yo'q. Demak, bundan chiqdi mashina 1-chi pozitsiya. Metan gaz bilan jihozlangan. Tabii, ularni ham mana o'zingizlar ko'rib baho berasizlar mashinaga endi. Buni kraskalari cho'ta bu yoqlar toza yo'qshayapti yoki egasidan hozir aniqroq ma'lumotini olamiz. Aka, kraskasi qanaqa buni?
Kirasi bitta kirillarda bor. Bitta kirillarda bor. Qo'ygan joy toza. 256 ming yurgan ekan. O'zini halol yurganimi? Yurgani. Birinchi pozitsiya. Salondan chiqib bir qo'l yurgan. O, mana salondan o'zlari olib chiqib, mashg'ulgacha bir qo'l menga egalaridan ekan mashina. Shunaqa mashina qidirganlar bormi? Egalaridan mash paytgacha bir qo'l menga ham mashina olaman deganlar bo'lsa, hozir narxini bilamiz. Agar ma'qul kelib qolsa telefon qilib bog'lan orasida. Aka mashina o'ziki ekan, shu paytgacha o'zi minibsiz. Bizi kanalga hamma bo'lishini oxirgi taqilgan narxini aytyapti-da. Siz ham oxirgi taqilgan narxini aytib qo'ysangiz, qiziqqanlar mashinangiz kimgadir ma'qul kelib qolsa, o'ziga telefon qilishadi. 7200 bo'lsa naqdga bo'lsa beraman. 7200 ga naqdga bo'lsa berib yuborasiz. Xo'p, bermayapsiz, nech pul olyapsiz? Mana ko'pchilik ko'ryapti, savdolashyapti. 7000 ham beryapti, 68 ham berishyapti. Nomeringizni ayting. 90li. Aha. 325. 625. 45 11. 45 11. 11. Qayerda mashinasi bu? Boshamoldi. Kamchilik yo'q hujjatda boshqada? Umuman. Savdoingiz bo'lsa. Demak, so'ragan hujjatni berilar ekan, kimga qiziq bo'lsa, aytilgan raqamlarga telefon qilib bog'lanaverasizlar. Video avvalda aytib o'tganimdek, yuqoridan syomka qilayotganim uchun bu yerda asosan yili eskiroq mashinalar turadi. O'shaning uchun hozirda ko'rsatayotgan mashinamiz ham 2013-yil ishlab chiqarilgan mashina. Baholasa video davomida pastki tarafga navestaga tushib, yili yangi salondan chiqqan bez problemlarni ham ko'rsatishga harakat qilamiz. Hozirda ko'rib turgan mashinalar 2013-yil ishlab chiqarilgan 400 mingdan oshiroq yurgan Cobalt. Shuni yangil ko'rib o'tamiz. Agar shunaqasidan ham qidirib yurganlar bor albatta oramizda. Ma'qul kelib qolsa, nomerlar aytib o'tiladi. Telefon qilib bog'lan orasida. Ikkinchi pozitsiya mashina, mexanika korobka, ABS kontsenerlari, metan gazi, shunga o'xshagan narsalari bor. Aka, buni krasselari qayerlarida? Krilo kapot eshik. Krilo kapot eshik. 3 ta detal bo'layaptimi? Kapotga o'tganmi? Ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagandek. Motor qada o'zi rasut qilmayapti? Yo'q. 400 qancha ming deysiz, probegini? 430 mingdan oshiroq yurgan mashinaga o'zining radnoy ruliga anaqa multimedia kurs kontroller o'rnatilgan, Android monitor qo'yilgan. Xo'p, metan gazlarini aytib o'tdik. Aka, buni narxini nech pul deymiz endi? Hamma bizning kanalga bo'lishini aytyapti, siz ham taqilgan narsangiz. 6800 dan ozgina o'tib berasiz. 6800 dan ozgina o'tib berasiz. Bermayapsiz, nech pul bo'lyapti? 6300 ga bermadik. 6300 ga bermadik. Qo'ssa beraveradi. Qo'ssa beramiz. Mana siz qilinmagan rektovkasi bor ekan, xullas. Telefon nomeringizni ayting. 93li. 413. 413. 3333. 3333 ga telefon qilib bog'lanish kerak. Qayerda mashinasi bu? Sharxonda. Sharxonda ekan. Hujjatda muammo yo'qmi? Yo'q. O'zimiz nomimiz. O'z haydagan mashina. Hali motori ochilmagan, Cobalt qidirib yurganlar bo'lsa, mana shu ko'rib turgan mashinalar 2014-yil ishlab chiqarilgan Cobalt avtomobili. Kontsener, ABS, metan gaz, shunga o'xshagan nimalari bor. Aka, buni yurganini qancha dedingiz? 270 ming yurib, hali motori kulish demagan. Kamchilik yo'qmi, rasxodlar yo'qmi? Balolarga ham e'tibor bersanglar, yaxshi holatda. Salonni ko'rib, fikrlaringizni kommentariyga yozib qoldirasizlar. Xo'p, chexol rezina polik tashlangan, 270 ming kilometr yurgan. Xo'p, mashina ikkinchi pozitsiya, mexanika korobka, 2014-yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, yaxshi bir qator qara mehr berib, chiroyli holatga keltirib qo'yishdi mashinani. Mana orqadan ko'rinishi, hozir buni narxini ham bilamiz. Agar kimga mana shu mashinani narxi ma'qul kelib qolsa, telefon qilib bog'lansalaringiz bo'ladi. Aka, buni krasselari qanaqa? Top bor, beton ham yo'q. Aka, biz kanalimizga boshidan syomka qilib kelyapmiz. Hamma oxirgi taqalgan beradigan narxni aytyapti. Sen beradigan narxni aytsang, qo'ysak bo'laradi. Zo'r bo'ladi. Telefon qilib boshingizni qotirib, mancha berasiz, bo'lishini aytib qo'yasiz. 8350 dollarga berganimiz yo'q, ozgina qo'ssa beramiz. 8350 ga bermayapsiz. Ozroq qo'shib ko'rsa beramiz, ozgina qo'ssa beramiz. Nomeringizni ayting. 94li. 94li. 562. 562. 41 41. 41 ga telefon qilib, to'liq ma'lumotini egalardan olasiz. Eshitganlardek, oxirgi magazin bahosini aytib qo'ydi. O'shanga qarab telefon qila olasiz. Rahmat, rahmat. Ishing bemalol. Gulzor aka, buningiz ham. Navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz ham 14-yilgi Cobalt. Buni aka, probeg qanaqa bo'ldi? 400 km yurgan aka, motor hada bo'lgan, nolga qo'yilgan aka. Ash kapotimni betida nima o'sib qolgan, kilolarni betida kraskasi bor aka. Ikkita detalda bo'lyaptimi? Ikkita detal. Mana ustitlarga o'tmagan, o'ziniki aka. Oldi orqadan kalta yo'q aka. Kontsener, ABS ishlab turibdi, kontsenerlar, metan gazlari bor. Metan gaz. Remontdan chiqdiyapsiz motorini. Motor noldan bo'lgan. Hozir motorga javob. Hozirgi kunda xarajati yo'q, xudo xolasa. Hozir oladi 100 so'm rasxod qilgan. Charm qo'y, yumshoq balon. 4 ta balon yangi, 5 ta balon yangi. Xo'p, 444 ming kilometr yurgan. Mashinani chexol, linolmani o'zingizlar ko'rib baho berasizlar mashinaga. Egalarini aytib o'tsa, umuman kamchilik yo'q, oladi bizdan, minadi deb aytib o'tishyapti.
Xo'p, nomerlarini hozir narxini aytamiz. Kimga ma'qul kelib qolsa telefon qilib bog'lansalaringiz bo'ladi. Orqaga sensorning datchiklarigacha qo'yib qo'yishibdi. Aka, kraskasini ikkita detalda dedingiz, qolgan joyi toza. Ovoyini ko'rsataveradi, ko'ni yoqqan ustasiga. Magazin bahosi necha pul buni? Magazin bahosimi 7300 dollar bo'lsa beraveraman. O, 7300 puli borga mana shu mashinani beraveraman aka. Nomeringiz ayting. 3300 puli borga bank ham qilib beraveraman aka. 94lik. 249 92 88. Demak, puli yengiroq Cobalt qidirib yurganlar bo'ladigan bo'lsa, aytilgan raqamlarga telefon qilib bog'lanaverasizlar. Tikodan boshqa Devo mashinalarini partiya hisobiga kelishaveramiz ham. 3000-3500 puli bo'lsa, bank ham o'ynaveramiz, bankdan pul chiqarib beraveramiz, xolasa. Savdoingiz bersin aka. Charchadim. Sizlar yo'g'imda. Andijon mashina bozoridan navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz 23 yilgi Cobalt 10 mingga yaqin yurdi deb aytib o'tyapti ekanlar. Hozir buni ham yengil ko'rib tanishib o'tamiz. Mashina 4-chi poyezdda avtomat korobka, o'zini radnoy balonda turibdi. Salonlarni ham bitta yengil ko'rib qo'yamiz. Xo'p, 10951 km urgan ekan. Android. Anaqa bor, kamera bor. Maytfon, kamchilik yo'q. Gaz qo'yib qo'ymadingizmi? Yo'q, benzinda. Xo'p. Narxini, bularini necha pul deymiz? Buni 12200 deb 12000 yo'l qo'yib beramiz ana. 12000 dan yo'l qo'yib beriladigan joyi bor. Nomeringizni qaytarib qo'yaylik. 93 413 413 77 67 77 67 aloqa chiqarasiz. Aha. Barteri ham kelishaveradi. Demak, Devo mashinalar bo'ladigan bo'lsa, barteriga kelishib savdo qilinaveradi. Savdoingiz bersin aka. Andijon mashina bozoridan navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz 19-yil ishlab chiqarilgan Cobalt 59 ming probelik mashina, 2-chi poyezdda mexanika korobka. Balonlarga e'tibor bersa, 4 ta yumshoq yangi balon qo'yilgan mashinaga. Xo'p, kraskalar qanaqa aka bunda? Kapot kriloda aka. Kapot krilo 2 ta detalda. ABS, konteyner, metan gaz, ham yo'q sozmi ishlab turibdimi? Kamchilik rasxat yo'qmi? Yo'q. Faqat shu 2 ta detalda kraska. Balon yangi. Mana salonlari. 4 ton elektron, 2-chi pozitsiya, 59713 km urgan, mexanika Cobalt. Aka, o'z haydagan mashinami? O'z. Buni hamma bizning kanalimizga bularini magazin bahosini aytyapti-da, siz ham bo'lishini aytib qo'yasizmi? Aka, beradi yo'q. 8 yap biz zichot beradi, 9.5 ga beraylik. 98 u aytayotgan bahoingiz. 9.5 ga telefon qilsa beraverasiz. Bozor o'zi necha pul so'rayapti, aka? 92 so'radi hozir. 92 so'rab turibdi hozircha. Xo'p, nomeringiz ayting bog'lanish uchun. 95li 992 982 0800 0800 telefon qilib o'zidan to'liq ma'lumotini olishadi. Savdoingizni bersangiz. Navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz 2020-yil ishlab chiqarilgan Cobalt. Bundan oldin bu yoqda 19-ni ko'rsatgandik, bunisi mana 20 ekan. Xo'p, bu mashina 2-chi poyezdda mexanika korobka, metan gaz, ABS konteyner ham yo'q joy-joyida. Probek qancha oldi aka? 116 ming yurgan mashinani balonlarga e'tibor bersanglar, yaxshi. Yangidek holatda. Aka, ko'rsatib qo'yaylik shuni. 4 ton elektron chexol taqilgan poliglari va salonlarini ko'rib o'zingizlar baho berasizlar mashinaga. Aka, kraskalari qanaqa buni? Kraskasi karniz bilan krilda. Karnizda krilodi 2 ta detalda. Qolgan joy tozami? 2 ta eshik radnoyga almashtirilgan. Ha, yo'q. Aka, kamchilik yo'q deyapsiz mashinada. Ishga tayyor. Bo'lari necha pul magazin bahosi? 96 ga bo'lsa beraman. 96 ga berib yuborasiz. Bozor necha pul beryapti? 91 mashina purishlar. 91 ga foydalanishga bermayapsiz mashina purishlarga. Telefon raqamingizni ayting. 94 deng. 94 kod bilan 562 562 0162 0162 telefon qilib to'liq ma'lumotini o'zidan olishadi. Savdoingizni bersin. Andijon mashina bozoridan navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz 21 yilgi mexanika, 2-chi poyezdda Cobalt. Xo'p, buni ham yengil ko'rib tanishib chiqamiz. Mashina kirligiga ahamiyat bermaysizlar. Yomg'ir yog'di ertalab. U propan gaz qo'yilgan ekan. Yo'qda mana konteynerlari, abyuzlari, mexanika korobka. Xo'p, baloniga e'tibor bersanglar, yangi yumshoq balon qo'yilgan. Salonlari mana. Aka, qancha urgansiz bunda? 168 ming urgan. 68 o'zi ekan. 2021 68 ming urgan. Aka, buni kraskalari ham tozami? Toza. Kamchilik yo'q mashinada? Yo'q, hamma o'zi. Oladi haydaydi xolasa. Necha pul so'rayapsiz? Bo'lar, magazin bahosi. 11 ming azimet beraman. 11 dan yana o'tib berasiz. Bozor necha pul so'rayapti? 10.5 qilishdi. 10.5 ga beryapsiz. Qo'shib so'rasa beryapsiz xolasa. Telefon nomer bering. 90. 90li.
758 63 93 telefon qilinglar, o'zidan to'liq ma'lumotni olish kerak. Savdoingiz bo'lsin. Andijon mashina bozoridan 12-sini qorasi, 3-chi pozitsiya mexanikasi. Xo'p, atmosferik motor bo'ladi. 800 km deyapsiz, ha? 800 km. Deyarli yangidek holatda. Yangi holat. Buni hech qanaqa kamchilik yo'q, o'zgartirish kiritildimi, kiritilmadimi? Shuncha o'zgartirishlar kiritilmagan. Yurmagan, shu turgan mashina. Demak, salondan chiqqan bo'yicha o'sha 800 km haydalgan xolos. Shu xolos. Xo'p. Aka, buni narxini nech pul deymiz bularni? 2800 dollar kami bor. 12800 dan o't beriladigan joyi bor. Ha, yoqqanga kelsa, kelishib beramiz. Barter bor. Berilmayotgan necha pul bo'lyapti mana bozorda ko'ryapsiz, ko'pchilik so'rab turib qiziqyapti. Necha pul so'rayapsiz bozorda? 12 ming tepasi so'rashib turibdi. Telefon raqam bering, bog'lanish uchun 97lik 235 37 10 raqamiga telefon qilib egasidan to'liq ma'lumotni olsangiz bo'ladi. Salonlarni ko'rsatib beramiz. Bu 3-pozitsiya mexanika korobka, atmosferik motor bo'ladi, turbina bo'lmaydi. Xo'p, mana salonlarni ko'rib o'zingizlar baho beringlar mashinaga. 794 km yurgan Onix mashinasi. Qadan ko'rinishi. Narxlari, nomerlarini aytib o'tdik. Kimga qiziq bo'lsa, aytilgan raqamga telefon qila olasizlar. Avtosalondagi bahosiga ham bir qator solishtirib qo'yasizlar. Avtosalonda bular narxi 161 million so'mdan boshlanib, 230 million so'mgacha pozitsiyasiga qarab. Andijon avtomobil bozoridan navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz 2018-yil ishlab chiqarilgan Nexia 3 470 ming yurgan mashina. Xo'p, abizlari, konditsionerlar ishlab turibdimi? Kamchilik yo'qmi? Yo'q. Motor haqida o'ylaysiz qanaqa aka? Ham yo'q, soz, rasvot yo'q, va? Rasvot yo'q. O'z haydagan mashina. Ko'pchilik chiqargan mashinamizni probega odamlar shubha qilasiz, bu mana 18-yilgi mashina 470 ming yurgan ekan, hech qanaqa shubha gumonga hojat yo'q. Keragicha kitaj, keragidan ham ortiq yurib qo'ygan mana mashina. 4 oyna elektrod, barlar, yangicha barlar qo'yib, e'tibor bersanglar, Android monitorlar qo'yib qo'yishgan. Chexolni yaqinda taqib qo'yibsiz-a? Yangi chexol taqib qo'yishdi. Linoleum poriylar bor. Aka, buni kraskasi qayerlarida? 2 dona petnosi bor. 2 ta detalda petno. Kapot uchi bilan sapochoyda bor. Yo'q, orqa sapochoyda 2 ta detalda petno. Aha. Qo'ygan joyda kamchilik yo'qmi? Yo'q. Balonlaringiz ham yaxshi ekan, aka. Buni aka, narxini hamma bizga bo'lishini taqalgan magazin bahosini aytyapsiz. Siz bo'lish narxini ayting buni. Berib yuboradi yoningiz. 78 gacha ichib o'tib beradi. 78 dan yana o'tib berasiz. Bermayotganingiz necha pul bo'lyapti? Bozor 74-75 berishi. 74-75 oralig'ida so'rab turibdi, bermayapsiz. Demak, qo'shib so'rasa beraverasiz, xohlasa. Nomeringizni bering. 93-lik. 854-844 ga telefon qilib, o'zidan to'liq ma'lumotni olish kerak. Qayerda mashinasi? Paxtabod. Hujjatda boshqa muammo yo'q-a? Yo'q. O'zimning nomimda. Savdoingizni bersin, aka. Andijon mashina bozoridan navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz 2019-yil ishlab chiqarilgan Nexia 3 mashinasi. Xo'p, 90 ming deb yurgandan aka? 91 ming probelik, 2-chi pozitsiya mexanika korobka Nexia 3. Ko'rib baho berasizlar mashinaga. Aka, buni kraskalari qanaqa? Kraska toza. Top toza. O'sha balonlari. 4 ta yumshoq balon qo'yilgan, kraska toza va orqalarini ham yengil ko'rsatib qo'yamiz. Benzin holatda ekan mashina. Aka, buni narxini bularini necha pul deymiz? Yaqin qilib. 800 dan ozgina tushib beraylik. 8200 dan yana o'tib berasiz. Ozgina. Bozor necha pul so'rayapti? Bozor 8 atrofini so'rayapti. Telefon qilib bering, bo'lmasa 91-lik 492 392 32 32 00 telefon qilib, o'zidan to'liq ma'lumotni olish kerak. 140 6000 yurgan. Avtomat diskalari, e'tibor bersa, pult qo'yilgan ekan mashinaga. Mashinani o'zi ham 4-chi pozitsiya avtomat korobka. To'g'risi, ayol kishi haydagan mashina, egasi ham shu yerda ayol kishi ekan. Xo'p, bu yoqda mana tavlolarni ko'rib baho beringlar. Pioneer magnitofon, avtomat korobka mashina, multimediali rol qo'yib qo'yilgan, video registratorlar, antiradarlar, xullas hamma yo'q bor ekan. Hozir gazga ham bir qator analik kiritib qo'yamiz. Orqa oldisini ochirib ko'rsatib. Kraska tozami opa? Kraska toza ekan.
mana orqalari. Mana nimadir bor ekan, bolalarning o'yinchog'i ekan. Xo'p, kraska toza, 18 ga 19. 146 ming yurgan. Yasini ko'ramiz. Qadan umumiy ko'rinishi mashinasi. Bu yerda shilingan joyi bor ekan, kraska kirmaydi. Xo'p, hozir motorni ham ko'rsatib qo'yamiz sizlarga. Motor holatlari kondisioner, abis hammasi joy-joyda. Benzinda ekan mashina. Opa, narxi necha pul buni? Yaqin qilib bo'larini ayting. $9,200 aytilishi. Bo'lishi. Bo'lishi 9200 ekan. Telefon nomer beramizmi bog'lanish uchun? 94lik 108 44 41. Kimga boshqa ma'qul kelib qolsa, aytilgan raqamlarga telefon qilib bog'lanasizlar. Faqat naqdga sotiladimi? Variant barter yo'g'i. Faqat naqdga sotilar ekan. Xo'p, $9,200 bo'lishi, boshqa ma'qul kelib qolsa, shunaqa avtomatdan qidirib yurganlar bo'lsa, aytilgan raqamlarga telefon qilib bog'lanasizlar.